Yo'l harakati qoidalarini bilish barchamiz uchun ta'bir joiz bo'lsa majburiydir. Chunki bu qoidalar harakatlarimizni tartibga solish orqali bizni turli falokatlardan saqlaydi. Ayniqsa bugungidek texnika taraqqiy etgan, avtotransport vositalari kun sayin ortib borayotgan bir paytda har kim, xoh yosh bo'lsin, xoh keksa, yo'l harakati qoidalarini yetarlicha bilishi shart va zarur. Ichki ishlar vazirligi, xalq ta'limi vazirligi va qator hamkor tashkilotlar bilan an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan yashil chiroq ko'rik tanlovi maktab o'quvchilari o'rtasida erta yoshdanoq yo'l harakati qoidalarini puxta o'rgatish va piyoda madaniyatini shakllantirishdan iborat. Tuman shaharlarimizdan o'zining hududida yashil chiroq musobaqalariga faol ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritgan o'g'il-qizlar har birini 6 kishilik jamoa to'planib, chiroyli ta'mirlangan, jihozlangan maydonchalarda tanlovni o'tkazyaptilar. 12 ta shartda tanlov o'tkazilyapti. Bugungi tanlov natijasiga ko'ra eng yuqori natijani ko'rsatgan birinchi o'rinni egallagan g'olib jamoa respublika bosqichida ishtirok etish qo'lga kiritadi. Yashil chiroq ko'rik tanlovining bu yilgi viloyat bosqichi ham dastlabki bosqichda viloyatdagi barcha umumta'lim maktablarida, shahar va tumanlar kesimida puxta tayyorgarlik bilan o'tkazildi. Viloyatda mavjud 538 ta maktablardan shahar tuman bosqichida barcha maktablar ishtirok etib, yakunda 13 ta saralangan jamoalar bugun viloyat bosqichida ishtirok etishmoqda. Jami bo'lib 12 ta shart asosida yo'l harakati qoidalari bo'yicha 13 ta jamoa qatnashmoqda va ushbu jamoalardan g'olib bo'lgan jamoa yakuniy respublika bosqichida ishtirok etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va viloyat xalq ta'limi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tanlovning viloyat bosqichigacha eng kuchli jamoalar yetib keldi. 13 ta jamoa viloyat tanlovida yo'l harakati qoidalari sohasida bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Eng ahamiyatlisi tanlov o'quvchilarining yo'l harakati qoidalarini bilish barobarida ularning piyoda sifatidagi burchlari, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ko'nikmalarini ham sinovdan o'tkazdi. 12 shart jamoalarning bilim doirasini sinovdan o'tkazdi. Jamoalarning shartlardagi ishtirokini malakali hakamlar baholab borishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra, birinchi o'rinni Romitan tumanidagi 32-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabi jamoasi, ikkinchi o'rinni Vobkent tumanidagi 10-chi son maktab jamoasi va 3-chi o'rinni Buxoro shahridagi 43-chi son maktab jamoasi egalladi. G'olib jamoalar tashkilotchilar, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, xalq ta'limi boshqarmasi va viloyat avtomoto havaskorlar ko'ngilli jamiyati tomonidan qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.